Assalomu alaykum. Bugungi video darsimiz orqali men sizlarga spirtlarning fizikasiyalari haqida ma'lumot berib o'taman. Ya'ni spirtlar deganda bir atom spirtlar, ko'p atom spirtlar va fenollarni nazarda tutayapman. Demak, boshladik. Bir atom spirtlardan boshlaymiz. Metanol, etanol, propanol va butanol o'ziga xos hidga ega suyuqlik ekan. Ya'ni dastlabki 4 ta vakili o'ziga xos hidga ega suyuqliklar ekan. C12H25OH'dan başlayıp, yani dodekanoldan başlayıp, anaroğu katlı maddeler ve suda değerli amalda erimezken. Suda amalda erimezseye sebep ne madde de bayta deyken bulacağınız, bunu kutupsuz kısmı juda ham katta erkekken. Yani bilmemiz ki OH bu kutubli kısmı hisoblanadi, yani erituvchi sifatda ishlatilganda kutubli moddalarni eritadi. C12H25 kısmını tasavvur qilsangiz, uzun uglerod zanjirdan tashkil topgan katta bir kutupsuz kısım. Katta bir kısmı kutupsuz kısımdan iborat bo'lganligi uchun suvda amalda erimaydi bu moddalar. Keyingi ma'lumotimiz nisbiy molekulyar massasi ortishi bilan qaynash temperaturasi ortadi. Chunki moddalar o'rtasida tortishuv kuchlari bo'ladi. Doimo katta molekula kattalashgan sari ularning bir-biriga tortishi kuchayadi va ularni qaynash temperaturasi degan uni bug'ga aylantirib yuborish deganda, o'shani orasidagi bog'larni uzish uchun unga yuqoriroq temperatura kerak bo'ladi. Shuning uchun nisbiy molekulyar massa ortishi bilan qaynash temperaturasi ham ortadi. Keyingi ma'lumotimiz CnH2n+1OH, ya'ni mana shu spirtga to'g'ri keladigan uglevodorodlarning qaynash temperaturasi spirtnikiga qaraganda pastroq bo'ladi. Ya'ni spirtniki uglevodorodlarnikiga qaraganda balandroq bo'ladi. Misol uchun metanoldiki metannikidan baland, etanoldiki etandikidan baland. Tushuntirdimmi? Qaynash temperaturasi baland. Sabab nimada deydigan bo'lsangiz, sabab ularda vodorod bog'ligi, bog'larning mavjudligi. Vodorod bog'lanishni biz umumiy kimyo bo'limida batafsil tushuntirib berganman. Hozir qisman tushuntiraman. Ya'ni vodorod mana kislorod bilan vodorod bog'larini hosil qilyapti. Endi bu davom etaveradi, buni bilasiz. Ya'ni molekulalar aro vodorod bog'lanish mavjud. Molekulalar aro vodorod bog'lanishi qancha ko'p bo'ladigan bo'lsa, shuncha qaynash temperaturasi yuqori bo'ladi. Nima uchun qaynash temperaturasi yuqori bo'ladi desangiz, chunki mana shu bog'larni uzish uchun ham yana energiya talab qiladi. Ya'ni bundan tashqari yana bog'lar ham bo'ladi moddalar o'rtasida. Lekin vodorod bog'larni uzish uchun ham yanada ko'proq bunga qaraganda ko'proq temperatura talab qilinadi. Keyingi ma'lumotlarimiz ko'p atomli spirtlarga taalluqli. Ko'p atomli spirtlarimizda ichki molekulalar aro vodorod bog'lanish mavjud. Etilen glikol va glitserin va boshqalar, ya'ni ko'p atomli spirtlardan boshqalar shirin ta'mga ega suyuqlik, suvda yaxshi eriydi. Suvda nima uchun yaxshi eriydi desangiz, chunki ularda OH qismi ko'proq. OH qanchalik ko'p bo'ladigan bo'lsa, ya'ni qutubli qismi qanchalik ko'p bo'ladigan bo'lsa, shunchalik suvda yaxshi eriydi, chunki suv qutubli erituvchi hisoblanadi. Keyingi ma'lumotimiz, etilen glikol shirin ta'mga ega bo'lishi bilan birgalikda u zaharli modda hisoblanadi. Buni ham inobatga olishimiz kerak. Keyingi ma'lumotlarimiz, 7-8 ma'lumotlarimiz bular fenollarga taalluqli. Aynan fenol o'tkir hidli, suvda yomon eriydi, rangsiz kristal modda hisoblanar ekan. Nima uchun suvda yomon eriydi desangiz, albatta buni benzol halqasi bor, u qutubsiz qism hisoblanadi. OH qismi kichkina bo'lganligi uchun, qutubsiz qism katta bo'lganligi uchun qutubli erituvchida bular yomonroq eriydi. Keyingi ma'lumot, fenollar spirtda, chunki bu qutubsiz erituvchilarda bular asosan spirtda, ya'ni o'ziga mos erituvchilar nazarda tutyapti. Eferda, benzolda yaxshi eriydi. Teriga tushsa kuydirar ekan. Ya'ni teringizga fenol tushadigan bo'lsa, demak teringiz kuyar ekan. Demak bu bizda spirtlar va fenollarning fizik xossalari edi. Mavzumiz tugadi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.